Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan Xorazm Avtobozor kanali. 27 aprel 2025 yil, haftaning yakshanba kuni. Bugun Xorazm mashina bozoridan Matizlar narxlarini ko'rib o'tamiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Siz uchun foydali videoroliklarni chiqarishda davom etamiz. Agarda sizlarga boshqa rusumdagi mashinalar qiziq bo'ladigan bo'lsa, kanalga o'tsangizlar, barcha rusumdagi mashinalarning narxlarini bilib olishingiz mumkin. Mashina olaman deb yaxshi niyat turgan yurtdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, layklarni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangizlar, xudo xolasa. Videoda kamchiliklar bo'ladigan bo'lsa, aldan uzr so'rab qo'yamiz. 2004 yil ishlab chiqarilgan Matizimiz. Koreya. Koreyskiy variant, eng. Og'amiz Tikoni pulini berib beraman deb turibdi. Hozir ko'ramiz. Motordan расход yo'qmi, og'a? 1000 kilometr turibdi mashina remontdan keyin. Motor remontdan keyin 1000 kilometr yurib turibdi. Metan nazari bor. Ayb umuman yo'q mashina. Только haydashgan. Ходовой ham muhaqqiq. Ham bor. Balonlar olay. Balonlar? 15-20 ming yurib beradi. O'rtacha состояние da. Краска nchi? Краска полный. Осушить etilgan. O, осушить etilgan. Удар yo'q mashina umuman. Mashina удар yo'q, aldizi butun. Hamma yeri butun. Ko'rishma ko'radi. Простой variant, Milan полик чехол lar to'shalgan, 222 ming пробег tabloda ko'rsatib turgani. Bahosini necha so'm aytdi do'stinglar? Bahosini 26 deymiz, kelishamiz yana. 26 million aytilishi. Shuni, aziz yurtdoshlar, 26 million. Proponda. Mashinamiz Proponda. Yurtdoshlarning orqalari butun. Bozor necha so'm so'radi, necha so'm beramiz deb. 23 so'radi bozor. 1 so'm yarim so'm o'tgandan keyin soladi. Xudo xolasa. Variantlardan nechta variantlar ketadi? Endi ozgina durarni ko'ramiz. Ozgina tursa bo'ladi. Ava, 1-2 oy emas. Generalniy Generalni beramiz. egada narxi. Ava. Telefon nomeringiz? 99 259 Ava. 77 67. 77 67. Otingiz kim edi? Azbek. Azbek olib murojaat etaverasizlar. Endi mashina? Ankani. Ankani mashina ko'rib turganlaringizni. Mashinamiz Tikodan yaxshi lekin. Tiko, Matiz, Matiz. Biri E, da bu biri E. Bir qo'l ega. Koreyskiy variant. Ko'rib olaverasizlar bemalol. 2007 yilda ishlab chiqarilgan Matizimiz. Mashinamiz propan. Motordan расход yo'qmi? Yo'q. Avtolimit axir. Ходовой 92 ming. O'zini halol yurgani. Любой olib tashlab olaveradilar. Краска nechka? Краска заводской, zanglari bor, ishlash kerak. Zanglar ham ishlanmagan hali. Hozir 300 chiqadi. 3000 zang tushgan yerlari bor, zang ham ishlanmagan. Mashinamizni shu qismi 92 ming dedingizmi пробег ini? Mashina oldimda. 92 ming. Egadan axir. Lom, полик чехол o'zini родной чехол i. Necha so'm aytdi uston? 38 deyman, kelishamiz. 38 aytilishi. Berilmagancha so'm bo'ldi. Men shu 33 34 so'rab turibdilar, shu 1 so'm 34 yarim deding, so'm. chiqildi. Ha, 1 so'm yarim so'm ustunda turibdi. 1 so'm yarim so'm tama bor. Yurtdoshlarimizning shunga zang tushgan yerlari bor, uzattirib berib. Lekin родной egadan. Necha variantlar ketadi? Variant shu naqd pul yetmasa bankka chiqarib beraveramiz, farqi yo'q. Naqd pul berib yetkazib 15-20 kun turib bo'ladimi qolganini? Ha, deb bo'ladi. Generalniy beriladi. Ha, Telefon nomeringiz? 91 91lik 427 427 42 40. 42 40. Otingiz kim? Azizbek. Azizbek olib murojaat etaverasizlar. Bemalol. Nerda mashina? Tankan. Tankani mashina. Yurtdoshlarimizning motordan расход yo'q, propan gazlari bor. 2017 yil. Metan gazlari bor. To'rttana yumshoq balon qo'yilgan. Motordan расход yo'qmi, og'a? Olib to'laymi axir? Nizom полик чехол lar to'shalgan. Пробег necha yanib turibdi? 193. 193 ming. Краска chiqdi og'a? Shu bu ferlar ozgina degan. Буферинде бар буган. Kapot almashgan. Kapot almashgan. Boshqa motor emasmi bu? Ichini o'tmagan axir. Yo'q. Bahosini necha so'm aytib tursiz? Bahosini necha so'm aytib tursiz? 55 ta turibmiz kelishadi. 55 aytilishi. Bozor necha so'm so'radi, necha so'm berilmay turibdi. O'zi hali bir yarim soat o'rganlik yana. Hali so'ralmadi. Kecha qaytgan. Telefon nomeringiz? 97'dan 97lik 511 511 87 00. 87 00. Variantlardan necha variantlar ketadi? Yo'q. Naqd pul. Egadan axir mashina. Yetmaganda bir 15-20 ming dursa bo'ladimi? Kelishamiz. Generalniy beriladi. Nerni mashina? Urganch shaharni mashina. Otingiz kim edi? Buni Bunyod olib murojaat etaverasizlar obunachilar. 2010 yilda ishlab chiqarilgan Matiz'imiz. Saka diskalar qo'yilgan mashinaga. Kraska necha aka? Kraskasini bilmayman to'g'risi. Men ham birovdan olganman. Usta atesh erta bo'laveradilar kraskasini. Motordan rasxod yo'qmi? Yo'q. Motor yaxshi. Olib to'laymaydi aka. Yo'q. Metan gazlari bor. Kraskasini tekshirtirib olaverasizlar ustadan ko'rsatib. Salon qismimizga ko'rsatadigan bo'lsak, poli chexollar to'shalgan. Mercedes rol qo'yilgan. Deflektor almashgan, monitor, скорость рычаг, videoregistrator. Shu mashinaga mehr berib uzatgan ekanlar qimmat chexollardan. Samufellar. Samufellar ham qo'yilgan. Shumka urilganmi shumka? Yo'q, urilmagan ekan. Bahosini necha so'm aytibsiz buni? 35. 35 aytilishi. Bozor necha so'm so'radi ag'a? Berilmagani. Har kim har xil. 28 ga bermay qo'yibman. 28 ga berilmadi. Shundan 1 so'm yarim so'm o'tgandan kelsa soladi. 30 olsa beraman-da buni. Variantlardan necha variantlar ketadi? Farq yo'q variant. Любой variant ketaveradi. Masala bo'ldi mashinada. Farq yo'q. Telefon nomeringiz? 99lik 99lik 730 730 82 52. 82 52. Otingiz kim edi? Saparov. Saparboy ag'a deb murojaat etasizlar. Nerni mashina ag'a? Shaharniki. Shaharni mashina. Ko'rib turganlaringizdan любой variant ketaveradi. Bemalol savdolashib ustida kelishib olaverasizlar. 2011 yil. Lyuks konditsioner. Alloh holati. Kecha holatda. Salon qismimiz Leon poli chexollar to'shalib tayyor bo'lib turibdi salon qismi. 240 ming pashli. Kraska necha? Kraska zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan bo'lgan. Boshqa kraska yo'q. Yo'q. Lyuks konditsionerlar ishlab turibdi. Konditsionerlar ishlab turibdi. 9 variant. Metan gazlari bor. Ondan keyin bir 15 mingmi, 20 ming yurdi. Birinchi remont motor. Birinchi remont motor. 15 ming yurib turibdi. Ondan keyin remontdan keyin 15 ming, 20 ming yurdi. Shunda demak motordan rasxod yo'q. Rasxod yo'q. Motor, ходовой hech yerdan rasxod yo'q. Bahosini necha so'm aytibsiz buni? 40 ta turibmiz, kelishib beramiz. 40 million aytilishi. Metan ballonlari 18 da qo'yilgan. 2018 da qo'yilgan metan gazlari. Bozor necha so'm so'rab turibdi bunaqa? Bozor har xil. Yuqori chiqqan baho. Bermaymiz. 35 36 so'rab turibdilar. 35 36 so'rab turibdi. Shunda o'tgan bilan kelasiz saloni. O'tgan bilan. Variantlardan necha variantlar ketadi? Variant 70 ta turib beramiz. Yetmaganda turib bo'ladi bank orqali. Bank orqali kreditatsiyadan bo'ladi. Ozroq yetmasa 15-20 ga turib beramiz. Generalniy beriladimi? Beriladi. Generalniy beriladi. Telefon nomeringiz? 91 dan 91lik 276 276 36 36. 36 36. Nerni mashina bag'a? Shavatni. Shavatni. Otingiz? Rahmatjon. Rahmatjon aka deb murojaat etaverasizlar. Yurib oldingizdan. Egadan axir. Iloji boricha egadan tushirib o'tamiz. 2008 yil. Konditsionerlar ham ishlab turibdi. Mashin javob, любой ustasini ko'rsatib oladi. Motorlar ham zo'r, bir qo'l mashin. Motordan расход yo'q. Yo'q, o'zi mashinada o'zi 1000 so'm расход yo'q 5 yildan. Konditsionerlar ishlab turibdi. Hammasi ishlab turibdi. To'rt falan toza. Yumshoq polon qo'yilgan. Родной turibdi hamma yeri. Mashina salonlar ham zavoddan Salonimiz kelgan. yarim polik. Чехол i o'zini родной чехол i. Пробег i Magnitofonlar ham 137 ming. O'zini halol yurgan axir O'zini пробег i. halol yurgani bir qo'l mashin karate degan taksi urilma. Краска родной kolenlar uzatilgan. Halol uzatilgan bo'lgan. Havo. Краска sina пробег ina javob. Javob kelib ustasi bilan ko'rib olaveradilar. Motor tomonlama, kuzov tomonlama. Подъёмник ka ko'tarib beraman mashinani. Telarni ko'rib olaveradi. Te ustidan toza. Bahosini necha so'm aytdingiz endi? Bahosini 40 aytib turibman, kelishib beraman. 40 million aytilishi. Havo. Bozor necha so'm so'rab turibdi turganday baho? Bozor 35 so'radi, tamam bor, berasim kelmaydi. 35 dan 1 so'm yarim so'm tam aytib turibdi. Havo. Ko'tlarni ham olib ber metallarni. Metal 31 edi. 31 один срок i. Havo. Metalimiz. 16 olaman shunda 15 yil berilgan bular. Hamma yeri kan tashlayman. Bir yeri miqqatman. Hamma yeri zavod. Pallar ham o'ngga keyin o'zini заводской almashma. Nechki variantlar ketadi? Naqa bu. Naqd pul. Havo. Доверенность desa доверенность ham beriladi, оформление desa, beriladi. Havo. Оформление desa оформление. Yetmaganda bir 15-20 million dursa olam 5-10 million so'm yetmasa. Bu bir 3-4 so'm yetmasa duramiz, havo. 4 so'm yetmasa 15 ga duriladi. 20 ga sabr bor, yetmaydi. Ava. Telefon nomeringiz 93 da 93lik 581 581 15 Hava 79. 15 79. Niyerda mashinaga? Üzerimizni mashina. Urganchmi? Havo, shaharni mashina. Shaharni mashina jasroq deb telefonlashib, savdolashib olaverasizlar ustida. Havo. 2014 yil lyuks konditsioner. Konditsionerlar ishlab turibmi? Havo. 130 ming yuzini halol yurgan. 130 ming. Mashin bir ko'p. Motordan расход yo'qmi? Motordan расход yo'qmi? Olib qo'ymaydi. Motorlarga kulish tegmagan. Краска chiqa. Zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan bo'lgan. Ha, Yevro motor ishlari ham, tikillar ham boshqacha. Экспортный variant. Чехол lardan чехол i, poliklari bor. 130 ming. Любой yerga tashlab olaveradilar. Краска zanglar ishlangan. Bahosini necha so'm aytdingizmi? 50 million. Ustunda kelishamiz. Bozor necha so'm so'radi bunaqa? 45. Berilmadi 45. Ha, 47 million so'm naqd pul bo'lsa beriladi. 47 ga naqd pul. Variantlardan necha variantlar ketadi? Договор dan boshqa hamma variant. Barter, bank. Barter, bank. Yetmagandan ozan dursa bo'lam. Hafta 10 kun, 15 kun turib beramiz. Uzoq 15 kundan keyin dursa bo'ladi. Telefon nomeringiz? Shu mashinadan tushirlar hammasini bir nomer. Hammasini. Bo'ldi. Nechanchi yil? Pollux. 2011 Pollux variant. 97 ming euro. 98 ming. Holati. E'tirozlari bor. Motordan расход yo'q. Расход yo'q mashinada, minish kerak. Ishlar ham аккуратный. Polik родной чехол lar. Пробег i. Necha dedingiz hali пробег ini? 98. ming. O'zini halol yurgan. Havo. Краска nchi bunda? Zanglar ishlangan. Zanglar ishlangan bo'lgan. Boshqalarida yo'q краска. Bahosi 45 million so'm. 45 million. Barter, bank etib beraveramiz. Barter, Договор dan bank. boshqa havo. Yetmagandan hafta 10 kun, 15 kun turib beriladi. Yollarning состояние si. Mashinada umuman расход yo'q. Tayyor minatni yana kelib turibdi. Nechanchi yil? Best. 2009 lyuks konditsioner. 2009 yil lyuks konditsioner. Konditsionerlar ishlab turibmi? Ha, hamma o'zi ishi. Motordan расход yo'q, olib to'laymaydi. 160 ming yuzini halol yurgan. 160 ming metan gazlari bor. Краска si necha? Kalinda mana ko'rinib turibdi. Kalalla ishlangan bo'lgan. 4 toza bo'sh balon. Yumshoq Toza balon чехол, qo'yilgan. poliklinasi to'shalib turibdi mashina. Bo'lib чехол lar to'shalgan mashinamizni. Metallarni срок 2035 gacha. 168. 2035 ashalang. Bu ham shu barterdan boshqasi ketadi. Ha. Puli 42 million so'm kelishamiz. 42 million aytilishi. Buni bozor necha so'm so'raladi? Necha so'm berilmaydi debdi реальный baho. Buni 36 ga so'rab turibdilar. 36 ga berilmaydi debdi. 39 ga beriladi. 39. Генеральный berilam? Генеральный berilam? Ha. Генеральный berilam. Telefon nomeringiz? Ha, bunga генеральный berilmaydi. Buni оформление etadi, u ikki Matiza генеральный beriladi. Ha, Besta berilmaydi. Orqa ikki Matiza beriladi. 14 bilan 11 beriladi. Telefon nomeringiz? 97lik 97lik 201 201 70 79. 70 79. Variantlar договор dan boshqasi hammasi bor. Договор dan boshqasini so'rayverasizlar. Navbatdagi Best Matiz 2010-yil. Bolalar 4 dona yumshoq balon qo'yilgan. Kraska nechik bundaga? Zangla ishlangan bo'ladi. Удар yo'q mashinada. Yo'q, удар yo'q. Yo'q. Чехол lari bor. Пробег i 154 ming. O'zini holat yurgan qarang. Motor qismimiz, metan gazlari bor. Motordan ruxsat yo'qmi? Yo'q. Avto yeb turgani yo'q aka. Bahosini necha so'm aytib turibsiz buni? To'xtatib kelishamiz. 40 million aytilishi. Bozor necha so'm so'rab turibdi, necha so'm berilmay turibdi. Bozoringni ko'rdik yani. 35 lar to'g'ri ketib boramiz. 37 bo'lsa bitadi beramiz. 37 bitta son yeri. Variantlardan necha variantlar ketadi? Yo'q, bizlar nima? Naqd pul. Yetmaganda bir 15-20 ming dursa olam. Ko'ramiz, havo kelishamiz. Генеральный, Генеральный ham beramiz. Генеральный ham beriladi. Telefon nomeringiz? 90lik 90lik 737 737 66 76 66. Otingiz? Zerk bor. Zarb qo'yadi. Murojaat etaverasizlar. Nima mashina? Urganch. Urganch mashina. 2011-yil. Valla 4 tane yumshoq balon qo'yilgan. Простой variant. Poliki bor, чехол lar, родной o'zini чехол i. Пробег i 144 ming. O'zini halol yurgan axir. Motor qismimiz. Motordan ruxsat yo'qmi? Yo'q. Metan gazlari bor. Краска nechik? Zanglar ishlangan. Zangla ishlangan. Boshqa yerlarida yo'q краска. O'ygan boshimda qo'yaman, o'zi keladi. Bahosini necha so'm aytib turibsiz bunaqa? 42dan kelishib beramiz. 42 million aytilishi. Bozor necha so'm so'rab turibdi, necha so'm berilmay turibdi. 5 36. Yuqori chiqqan baho 36 bo'ldi. Shuni o'tgan bilan kelishsa bo'ladi. Shuni o'tgan bilan kelishsa bo'ladi. Ova, yuqorida kelishamiz. Variantlardan necha variantlar ketadi? Variantlardan barter, durar, Barter, durar ham ketadi. Bank Bank orqali. Генеральный berilam. Beriladi. Telefon nomeringiz? 97dan 97lik 528 528 20 70. 20 70. Otimiz? Gulmurod. Gulmurod aka deb murojaat etaverasizlar bemalol. Nerni mashina bu? Anka. Ankani mashina.